Ermanjon aka, hozir ikkita futbolka bilan Umra safariga borsa bo'ladimi? Ha, albatta, shuncha narsani bonus qilib beryapmiz-ku. Yo, voy dod, bu sovg'alarni hattoki qaynatangiz ham bermagan. Men mutlaqo bonus sizlarga bepulga beraveriladi. Qaranglar, ayollarimizga alohida qo'rishni sumkacha beriladi. Keyin ro'mol beriladi, zonti beriladi, bo'yin yostiqcha, jaynamoz, oyoq kiyim beriladi. Keyin bitta chamadon beriladi. Undan tashqari alohida shamsil sumkachalar ham beriladi. Bunaqasi bo'lmagan, do'stlar. Erkaklarimizga keladigan bo'lsak, alohida qo'l sumkacha, undan tashqari ehrom, ehromni kamari ham bor. Oyoq kiyimlar bor, zontik bor, bo'yin yostiqchalar bor, chamadonlar ham bor. Bunaqasi bo'lmagan. Reyslarimiz, xudo xohlasa, ochildi. Mana shu videoda срочно umraga boraman degan tanish bilishni tashlab berdi. 21-dan, xudo xohlasa, reyslarimiz qo'yilgan, 15 reyslar qo'yilgan. 21-dan, xudo xohlasa, Toshkentdan uchasizlar. Pastdagi nomerlarga telefon qilsanglar, xudo xohlasa, kerakli ma'lumotlar berib o'tib ketamiz. Malakali 50 boshidan, xudo xohlasa, sizlarga xizmat ko'rsatadi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Pastdagi nomerlarga telefon qilsang, yana ham to'g'ri ma'lumot beramiz.